Bag'dod tumani hokimligi axborot xizmati tomonidan an'anasini olib, har oy yakunida tahliliy xabarlar tayyorlashni odat qildik. Va siz aziz kuzatuvchilar bilan 2024-yilning 3-oyi mart yakunida ham yuzlashmoqdamiz. Assalomu alaykum. Bahor boshlandi. Yasharish va yangilanish faslida ham yangi O'zbekistondagi islohotlar Bag'dod tumanida qay darajada amalga oshirilmoqda? Bizni kuzating. Informatsion dasturimiz orqali bugun mana shu savollarga javob topasiz degan umiddamiz. 1 mart sanasida viloyat teleradio kompaniyasining Farg'ona 24 dasturida Bag'dodlik mirishkorlar haqida lavha efirga uzatildi. Unda odmigina issiqxonadan 7 million so'm daromad topayotgan 70 yoshli Ibrohim ota va Buxalimaxon onaning dehqonchilik faoliyatlari haqida so'z borgan. Bag'dod tumani Matqulobod mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi 70 yoshli Ibrohimjon ota Egamov hamda ularning turmush o'rtoqlari Halimaxon aya Egamovalarni ko'pchilikka o'rnak qilib ko'rsatsa arziydi. Sababi otaxon va onaxon nafaqada bo'lishlariga qaramay, bir zum bo'lsa-da tinim bilmaydilar. Siz ko'rib turgan odmigina issiqxonani ham chol kampir kelishib, qo'lbola usulda qurdirganlar va ayni paytda bu yerda qulupnaylar pishib yetilmoqda. Biz borgan vaqtda otaxon endigina qulupnaylarni bozorga olib ketgan ekanlar. Halimayani suhbatga chorladik. Issiqxonani 5 yil avval qurganmiz. Keyin bodring ekdik, pomidor ekdik. Bodringlardan birinchi chiqaramiz, bozorlarga olib borib sotamiz. Keyin kampir shu qulpinani ham bir yetishtirib ko'rayapmi? Jeduda mayli dedik, ikkalamiz borib ko'cha top keldik. Ko'chatlarda ikkalamiz birgalikda ekib, mana shu yetishtirib chopamiz, vaqtimiz bo'lganda kirib o'tlarni yulamiz. Uzib beraman, cholim uch ko'prik, yan qo'rg'onlarga olib borib sotib keladi. Mazkur issiqxonaga kelgan qulupnayning Charli navi yil 12 oy meva berishi mumkin. Faqatgina yaxshi parvarish qilinsa bas. Bugun oila issiqxonadan yaxshigina daromad topmoqda. Narqi birinchi sotgan vaqtimizda 220 dan sotdik. Endi hozirgi kunga kelganda 180-190 ga tushdi. Biz shunga shuncha olib borib berib kelamiz. 3 kun, 4 kunda 8 kilo, 10 kiloga ham boradi. Albatta, yerga mehr bersang, u ham senga o'z saxovatini ko'rsatadi deydilar. Bugun tomorqadan unumli foydalanib mehnat qilayotganlar borki, barchasining turmushi farovon, ro'zg'ori but. 4 mart kuni Favqulodda vaziyatlar vazirligi tashkil topganiga 28 yil to'ldi. Shu munosabat bilan fuqaro muhofazasi xodimlariga tuman hokimining bayram tabrigi yo'llandi. Unda shunday jumlalar bor. Ushbu soha fuqaro muhofazasi tuzilmalarida faoliyat yuritayotgan shaxsiy tarkibdagi barcha ishchi xodimlardan har qanday favqulodda vaziyatlarda to'g'ri harakat qilishida kuchli iroda, o'tkir zehn, tezkor qaror qabul qilish qobiliyatini talab qiladi. Favqulodda vaziyatlarni oldini olish va oqibatlarni bartaraf etish insonlar hayotini, fuqarolarni himoyalashda tuzilma a'zolari zimmasiga ulkan mas'uliyat yuklaydi deyilgan. Tuman hokimi G'anijon Soliyev kasb bayrami bilan shaxsiy tarkibni qutlab, tuman hokimligining sovg'alari va tashakkurnomalarini topshirdi. Mart oyi avvalida Bag'dod tumani Guliston mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan madaniyat markazida 5 tashabbus olimpiadasi sport musobaqalari boshlanishi oldidan o'quv seminari hamda ishsiz yoshlar uchun mehnat yarmarkasi bo'lib o'tdi. Tafsilotlar esa axborot hamkorimiz Vodiy telekanalida efirga uzatildi. Kuni kecha Guliston yo'llar shaharchasi madaniyat markazida tashkillangan tadbirga maktab o'quvchilari, uyushmagan yoshlar, maktablarning jismoniy tarbiya fani o'qituvchilari, mahallalardagi yoshlar yetakchilari, viloyat mudofa boshqarmasi faxriylar kengashi a'zolari taklif etildi. Tadbir harbiy orkestr ijrosidagi O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi bilan boshlandi. Harbiy qism askarlari esa o'zlarining ko'rgazmali chiqishlarini namoyish etishdi. Bag'dod tumani hokimi va sektor rahbarlari ishtirok etgan ushbu tadbirda barcha mahalla faol yig'inlari yoshlariga sport anjomlari topshirildi. Bu kabi tadbirlar yangi O'zbekiston yoshlarining ham ma'nan, ham jismonan sog'lom bo'lib kamolga yetishlarida,
vatanparvarlik ruhida tarbiya topishlarida juda katta motivatsiya bo'lishi shubhasizdir. Shu kuni mahallalardagi yoshlar yetakchilari, umumiy o'rta ta'lim maktablarining jismoniy tarbiya fani o'qituvchilari uchun seminar ham tashkillandi. Unda mutaxassislar tomonidan joriy yilda tashkillanadigan 5 tashabbus doirasidagi sport musobaqalarining o'tkazilish tartibi, unda ishtirok etish jarayonlari bo'yicha tegishli tushuncha va tavsiyalar berib o'tildi. 4-mart Afg'onistondagi harakatlar chog'ida jasorat ko'rsatgan veteranlarga ehtirom ko'rsatildi. O'zbekiston veteran jangchi faxriylar va nogironlar birlashmasining 30 yilligi hamda Afg'oniston hududidan harbiy qo'shinlar cheklangan kontingentini olib chiqib ketilganligining 35 yilligiga bag'ishlangan tadbirda tuman hokimi G'anijon Soliyev ishtirok etdi. Tadbirda tuman hokimi G'anijon Soliyev, veteran birlashmasi a'zolari, Afg'onistonda yigitlik burchini o'tagan veteran harbiylar, Afg'on urushida halok bo'lgan hamda urushdan keyin vafot etgan askarlarning oila a'zolari ishtirok etdi. Tumanimizda 460 dan ortiq jangchi faxriylar shu Afg'oniston urushida qatnashgan bo'lsa, shulardan 5 nafarimiz, yigitlarimiz qahramonlarcha halok bo'lgan. Halokidan o'limidan so'ng jangovar qizil yulduz ordenlari bilan taqdirlangan. Urushdan qaytgandan keyin turli olgan jarohatlari tufayli 73 nafar jangchi faxrilarimiz vafot etdi. Hozirda 127 ta jangchi faxrilarimiz 1-2 guruh, 3 guruh nogironlari. Mana bugungi tadbirimiz juda katta bir tayyorgarlik ko'rgan. 200 nafardan oshiq jangchi faxrilarni taklif qilganmiz. Bu tadbirimizni tashkilotchilari tumanimiz hokimi, tuman hokimi o'rinbosarlari, biz mana shu 400 dan ortiq jangchi faxrilarimiz nomidan mana shu tuman hokimligiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Tadbir davomida Afg'on urushi faxriylarining katta guruhiga O'zbekiston veteran jangchi faxriy va nogironlar birlashmasining hamda tuman hokimligining esdalik sovg'alari, shuningdek tashakkurnomalari topshirildi. 7-mart kuni Bag'dod tumani hokimi G'anijon Soliyev Chigit paxta qabul qilish punkti negizida yangi tashkil etilgan yoshlar sanoat va tadbirkorlik zonasini ko'zdan kechirdi. Bu hududdan samarali foydalanish, tadbirkorlik faoliyatini kengaytirish, ko'proq ishchi o'rni yaratish har qachongidan ham zarurligi aytib o'tildi shu kungi uchrashuvda. Shu kuni raqamli iqtisodiyot loyihasi doirasida ishga tushirilgan IT sentrda ham bo'ldi G'anijon Soliyev. Robototexnika va dasturlash bo'yicha mahorat darslarini olib borilishi bilan mazkur darslarda o'quvchilarning IT sohasi va zamonaviy kasblarga bo'lgan qiziqishlarini, bilim olishga bo'lgan intilishlarini hamda o'zlariga bo'lgan ishonchini yuksaltirmoqda. Ushbu markazda tuman hokimi sovrini uchun musobaqalar tashkillanishi belgilandi. Va Bag'dod tumanida ilk bor dasturlash tili bo'yicha hokim sovrini uchun hakaton musobaqasi tashkillandi. G'oliblar aniqlandi hamda diplom va esdalik sovg'alar bilan taqdirlandilar. Bag'dod tumanida 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan bayram tadbiri o'tkazildi. Yurtimizning barcha joylarida bo'lgani kabi Bag'dod tumanida ham 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan bayram tadbiri o'tkazildi. Bayram dastavvalida so'z olgan Bag'dod tumani hokimi G'anijon Soliyev, "Siz aziz ayollarni, barcha mo'tabar onaxonlar u munis opa-singillarimizni, sizlar orqali tumanimiz xotin-qizlarini 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni bilan chin qalbimdan muborakbod etaman" deya tabrik so'zi bilan ochib berdi davrani. Nur tantanalar saroyida bo'lib o'tgan bayram tadbirida faxriy onaxonlar, tumandagi faol, turli sohalarda mehnat faoliyatini olib borayotgan xotin-qizlar ishtirok etdi. Tadbirda so'z olganlar yurtimizda xotin-qizlar manfaati yo'lida amalga oshirilayotgan islohotlar, ular uchun yaratilayotgan shart-sharoitlar haqida to'xtalib, dilbar ayollarni bayram bilan qutladilar. Kuni kecha O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruvi akademiyasida mo'tabar ayol ko'krak nishonini topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Taqdirlanganlar orasida tumandoshimiz Siddiqova Azizaxon Yuldashevnaning ham borligi quvonarlidir, dedi tuman hokimi. Men mehnat qilgan inson hech qachon kam bo'lmasligini, el ichida e'zoz bo'lishligiga ishondim. Hurmatli prezidentimizni shu xotin-qizlarga bo'lgan e'tiboriga minnatdorchilik bildiraman.
1983-yil Anjon davlat meditsina institutini bitirib, Toshkent shahrida bolalar shifokori bo'lib ishladim. 7 yil. So'nggi ishim shu Bag'dod Farg'ona viloyatining Bag'dod tumanida davom ettirdim. Bu yerda 23 yil o'z mehnat faoliyatimni ko'rsatdim. Mana ko'p yillar xalqimizga qilgan mehnatimizni natijalarini ko'rib turibman. Bayram tadbirida tuman madaniyat bo'limi xodimlari tomonidan tayyorlangan konsert dasturlari barchaga ko'taringi kayfiyat baxsh etib, raqslarga chorladi. Yaxshi kunlar, bayramlar, tantanalar ko'p, lekin bu safargi xotin-qizlar bayrami boshqacha bo'ldi. Bayramingiz qutlu bo'lsin, muhtarama onaxonlar, aziz opa-singillar. Mart kuni namanganliklar Bag'dod tajribasi bilan tanishishdi. Yo'nalishlari bo'yicha Gulnora Matqulobod bodomlari ishlab chiqarish kooperatsiyasida Chek Xitoyda rivojlanayotgan oilaviy tadbirkorlik, Chuvalanchidagi Sofiya 3-7 oilaviy korxonasi faoliyatlari bilan tanishgan mehmonlar katta taassurotlarga ega bo'lishdi. Aynan shu kuni viloyat hokimligi tashabbusi bilan Qo'qon shahar atrof tumanlarida faoliyat olib borayotgan mahalla yettiligi xodimlari ishtirokida seminar ham tashkil etildi. Bag'dod tumanining Paxtaobod mahalla fuqarolar yig'inida Farg'ona viloyat hokimining birinchi o'rinbosari Habib Sirojiddinov boshchiligidagi 300 ga yaqin seminar ishtirokchilariga parrandachilik yo'nalishi bo'yicha kasanachilik bilan shug'ullanayotgan Dilmurod Hojimatov o'zi erishgan yutuqlari haqida so'zlab berdi. Tadbir davomida xonadonidagi parrandachilik yo'nalishida amalga oshirilgan ishlari ko'zdan kechirildi. Ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan savollariga javoblar olishdi. 13 mart kuni tuman hokimi birinchi sektor rahbari G'anijon Soliyevning yoshlar bilan erkin ochiq muloqot shaklidagi uchrashuvi bo'lib o'tdi. 46-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida tashkil etilgan uchrashuvda birinchi sektor hududidan uyushmagan yoshlar, yosh tadbirkorlar va boshqa yetakchilardan iborat 70dan ziyod yigit-qizlar, tuman hokimi o'rinbosari va Yoshlar ishlar agentligi tuman bo'limi mas'ul xodimlari ishtirok etdi. Ochiq muloqot tarzida bo'lib o'tgan tadbirda yoshlarni ish bilan ta'minlash, kichik biznes va tadbirkorlik bilan shug'ullanishi uchun kredit va subsidiyalar ajratilishi, IT center hamda maxsus to'garaklarda bilim olish masalalari qizg'in muhokama etildi. Tuman hokimi G'anijon Soliyev mas'ul xodimlarga yoshlarni oilaviy sharoitlarini joyiga chiqib o'rganib, kerakli aniq choralar belgilash zarurligini ta'kidladi. Uchrashuvda yoshlar o'zlarini qiziqtirgan savollariga javoblar olishdi. 14 mart kuni Bag'dod tumanida ezgulik shiorimiz, ma'rifat qurolimiz shiori ostida ma'naviy ma'rifiy targ'ibot tadbiri bo'lib o'tdi. 14 mart kuni Bag'dod tumani axborot kutubxona markazida tumanimizning eng iqtidorli farzandlaridan biri, siyosiy xalqaro huquqshunoslik bo'yicha fan doktori, Yaponiyaning Nagoya iqtisodiyot universiteti huquq fakultetining professori Alisher Umriddinov bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. O'zbekning faxrli farzandi bo'lib o'zga yurtda e'zoz topgan Alisher Umriddinov o'z hayotiy taassurotlarini yig'ilganlarga so'zlab berdi. Unda tuman hokimi o'rinbosari Qahramonjon Murtazoqulov va mutasaddi tashkilotlarning rahbarlari ham ishtirok etishdi. 15 mart kuni Bag'dod tumani hokimi G'anijon Soliyev Peres Impex mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan eksportni amalga oshirish hamda Mirzaobod mahalla fuqarolar yig'inida qalampir mahsulotlarini qayta ishlab mahalliy va tashqi bozorlarga yetkazib berish investitsiya loyihasi bilan tanishdi. Mazkur hududda dunyo bozorida xaridorgir bo'lgan achchiq qalampir navini yetishtirish ommalashgan. Ma'lumki, yurtboshimiz tashabbusi bilan o'tgan yillar mobaynida yoshlarga unumdor yerdan 10 sotixdan ajratib berilgan. Bundan ko'zlangan asosiy reja esa qishloqlardagi yoshlarni shu ish orqali bandligini ta'minlash edi. Ayni maydonlarda bir dala bir mahsulot prinsipi asosida Mirzaobodning asosiy dehqonchilik turi bo'lgan qalampir yetishtirishni barcha birdek amalga oshirishi bo'yicha kerakli choralar ko'rish zarurligi ta'kidlandi. 16-17-18 mart kunlari Bag'dod tumanida ham keng miqyosda umumxalq xayriya hasharlari o'tkazildi. Maqsad bitta: mahallalar, aholi turar joylari, xiyobonlar, ziyoratgohlar, qabristonlar va bolalar maydonchalari hamda boshqa hududlarni obodonlashtirish, shuningdek, aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini qo'llab-quvvatlashdir. Umumxalq hashari barcha joylarda uyushqoqlik bilan davom etdi. Markaziy o'yingoh old maydonida maxsus mashinalar saf tortdi.
Bag'dod tumani hokimi G'anijon Soliyev ushbu hasharga hamjihatlikda mas'uliyat bilan yondashish va aholini kengroq jalb qilish bo'yicha kerakli tavsiyalarini berdi. 18 mart kuni Ichki ishlar vaziri general-leytenant Po'lat Bobojonov namunali huquq-tartibot maskani Respublika bosqichi g'oliblarini Ichki ishlar vazirligi madaniyat saroyida bo'lib o'tgan tantanali taqdirlash marosimida taqdirladi. Mazkur tanlovda faxrli birinchi o'rin Bag'dod tumani Guliston mahalla huquq-tartibot maskani profilaktika inspektori kapitan Ikromjon Sotvoldiyevga nasib etdi. G'olibga O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tomonidan xizmatda foydalanish uchun elektromobil tantanali ravishda topshirildi. Navro'z shukuhi 19 mart kuni Bag'dod tumanida ham yasharish, yangilanish, mehr-oqibat ayyomi Navro'z umumxalq bayrami bo'lib o'tdi. Tadbirni tuman hokimi G'anijon Soliyev tabrik so'zi bilan ochib berdi. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, qadrli tumanimiz aholisi. Shu kunlarda yangilanish va yasharish sifatida ko'p yillardan beri nishonlanib kelayotgan har birimizni qalbimizda bahoriy iliqlik olib kirayotgan qadimiy asl bayramlarimizdan biri Navro'z barchamizga muborak bo'lsin. Bu yilgi bayram olam nurga to'lsin, sen bilan Navro'z degan shior asosida o'zgacha kayfiyat bilan nishonlanmoqda. Katta miqdorda obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish olib borilishi natijasida mahallalarimiz o'zgacha qiyofa kasb etdi. Minglab mevali daraxtlar, manzarali ko'chatlar ekildi. Ko'chalarimiz obod va charog'on bo'ldi. Ijtimoiy ko'makka muhtoj va kam ta'minlangan oilalar keksalar holidan xabar olindi. Bunday tadbirlar uzluksiz ravishda davom etib kelmoqda. Tabiatda uyg'onishlarga hamohang ravishda hayotimiz hamda yangilanib borayotgan tumanimizda yangi qurilayotgan uy-joylar, ravon yo'llar, ta'lim va tibbiyot maskanlari turmushimizga farovonlik olib kiryapti. Bugungi kunda mirishkor dehqon va fermerlarimiz yaxshi niyatlar bilan mehnat mavsumini boshlamoqdalar. Ularga bu yilimiz qutlug' kelib, yetishtiriladigan hosillar mo'l va barakali bo'lishini tilab qolamiz. Aziz yurtdoshlar, go'zal va betakror O'zbekistonimizning bir bo'lagi bo'lgan tumanimiz borgan sari yuz ochib, obod bo'lib, ko'p sohalarda yutuqlarga erishib kelmoqda. Bu yutuqlar siz va aziz bog'dorliklarning barakali va fidoilik bilan qilayotgan mehnatlaringiz samarasi deb bilamiz. Yurtimiz uzra saxovatli va tarovatli Navro'zi olam kezib yurgan shu kunlarda barchangizga mustahkam sog'lik, xonadonlaringizga tinchlik, xotirjamlik, dasturxonlaringizga baraka, ishlaringizda omadlar yor bo'lishini tilab qolamiz. Bayram tadbiri yakunida Navro'z munosabati bilan tuman hokimi sovrini uchun mahallalar va ta'lim muassasalari o'rtasidagi tanlov g'oliblari aniqlandi. Jumladan, ayni yo'nalishda eng yuqori ovoz to'plagan Muqimiy, Irg'ola, Qorako'l, Samarqand mahalla qolla yig'lari, shuningdek 29-chi, 10-chi, 4-chi umumiy o'rta ta'lim maktablari tuman hokimining tashakkurnomasi hamda qimmatbaho esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. 25 mart Orzu tantanalar saroyida iftorlik tadbiri o'tkazildi. Prezidentimiz tashabbuslari bilan muborak Ramazon oyida tumanimizdagi barcha mahallalarda xalqimizning roziligini olish, insonlar o'rtasida xayr-saxovat va mehr-oqibat rishtalarini yanada mustahkamlash maqsadida ezgu xayrli ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan, barcha mahallalarda tuman hokimligi mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi hamda mahalla xayriya jamoat fondi tomonidan iftorlik dasturxonlari yozildi. Tadbirlar ko'tarinki ruhda o'tkazildi. Tumanimizda kam ta'minlangan ijtimoiy himoyaga muhtoj, shuningdek nuroniy otaxon va onaxonlar uchun iftorlik dasturxoni tashkillandi. Iftorlik tadbirida qatnashgan aholi bunday e'tibor va g'amxo'rlikdan minnatdor ekanliklarini bildirdilar. 27 mart kuni viloyat hokimi Xayrullo Bozorov viloyat sektorlari rahbarlari bilan birga Oltariq va Bag'dod tumanlarida bo'lib, tadbirkorlar bilan uchrashdi. Viloyat hokimi mazkur uchrashuvlarning asosiy maqsadi aholini ish o'rni va daromad bilan ta'minlash, muhim kuch bo'lgan tadbirkorlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularga ko'mak berish ekanligini qayd etdi. 29 mart kuni Bag'dod tumanida press tur va matbuot anjumani bo'lib o'tdi.
Farg'ona viloyati axborot va ommaviy kommunikatsiyalar boshqarmasi tomonidan belgilangan rejaga asosan joriy yil 29 mart kuni Bag'dod tumanida navbatdagi press-tur tashkillandi. Unga taklif etilgan viloyatdagi ommaviy axborot vositalari vakillari va blogerlar dastlab tumanning Navbahor qishlog'ida joylashgan 61-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti faoliyat bilan yaqindan tanishdilar. Tuman hokimligi axborot xizmati rahbari Olimjon Xatamovning aytishicha, press-tur uchun ushbu bog'chaning tanlanishi bejiz emas. Chunki bu ta'lim tashkilotining tashqi qiyofasidan tortib, bino ichidagi sharoitlargacha barchasi har qanday odamning havasini keltiradi. Mashhurlar xonasidan tortib yotoq joylargacha murg'al qalblarning didiga mos va xos ravishda bezatilgan. Tuman markazidan 35 km uzoqlikda joylashgan navbahorliklar mana shunday ko'zni quvnatadigan bog'chani qariyb yarim asr kutishgani sir emas. Kattalik kichikning ana shu orzulariga esa 2-chi sektor rahbari Bag'dod tumani prokurori Akmaljon Hasanov bevosita qanot bo'ldi desak yanglishmaymiz. Beg'araz va tinimsiz mehnatlar samarasini esa bog'cha jamoasining dil so'zlaridan, kichkintoylarning yuz ko'zlaridagi quvonchdan sezish qiyin emas, albatta. Joriy yilning fevral oyi boshida katta tantana bilan foydalanishga topshirilgan maktabgacha ta'lim tashkiloti yaratilgan shart-sharoitlar, imkoniyatlar, bolajonlar bilan qilingan samimiy muloqotlar press-tur ishtirokchilarida katta taassurot qoldirdi. Shu o'rinda ta'kidlash joizki, bog'cha barpo etilishda kamarbasta bo'lgan tuman prokurori Akmaljon Hasanov 2023 yil yakunlariga ko'ra eng namunali sektor nominatsiyasi bo'yicha birinchi o'rin g'olibi deb topildi. Bu e'tirofga sazovor bo'lishda yuqorida qayd etilgan ezgu tashabbusning ham hissa qo'shganligiga aminmiz. Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga Bag'dod tumanidan saylangan deputat Gulbahor Saidg'aniyeva ham ko'p yillar jurnalistikada qalam tebratgan ijodkorlardan biri. Press-tur ishtirokchi sifatida bu yerga tashrifidan mamnun bo'lib, Bag'dodning chekka qishloqlaridagi o'g'il-qizlarga tuhfa etilgan bunday go'zal maskanlardan albatta kelajakda har tomonlama komil insonlar yetishib chiqishiga katta ishonch bildirdi. Qissa qaysam saligidan barniga bajarlarim har kimda fikr bergan nasib ana. Shu kungi reja dasturidan o'rin olgan matbuot anjumani Yoshlar ishlari agentligi Bag'dod tumani bo'limida o'tkazildi. Unda bo'lim boshlig'i O'tkir Bekboltaboyev 2023 yilda amalga oshirilgan ishlar va 2024 yilga belgilangan rejalar xususida batafsil ma'lumotlar berdi. Ta'kidlanishicha, tumandagi 59 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida yoshlar balansi shakllantirilib, 60290 nafar yoshlar bilan individual ishlash tizimi joriy etildi. Ommaviy axborot vositalari vakillariga ma'lum qilinishicha, muhtaram yurtboshimiz tomonidan 2024 yilning yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili deb e'lon qilingani Bag'dodning yoshlariga juda katta imkoniyatlar eshigini ochdi. Yoshlar bilan ishlash bo'yicha joriy yilda Bag'dod tumanida namuna yaratilmoqda. Ularning muammolarini bevosita mahallalarning o'zida hal etish, taklif va istaklarini ro'yobga chiqarishga katta maqsadlar bilan kirishilgan. Matbuot anjumani ishtirokchilari mavzular yuzasidan o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar olishdi. Mart oyining so'nggi 31-chi sanasida xalq deputatlari Bag'dod tumani kengashining qaroriga muvofiq bo'shab qolgan xalq deputatlari Bag'dod tumani kengashining 7-chi Karimbobo saylovi okrugiga saylov bo'lib o'tdi. Saylov natijalarini rasmiy axborot manbalarimizda albatta e'lon qilamiz. Mart oyida Bag'dod tumanida bo'lib o'tgan muhim voqea va hodisalarni o'z ichiga olgan yakun tahliliy informatsion dasturidan o'rin olgan lavhalar mana shulardan iborat edi. Kelgusi oy yakunida omonlikda ko'rishishni istab qolaman. Hozircha, xayr.